Ya assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Assalomu alaykum. Shu o'g'limga nasihat qilsangiz. Nuqul shirinlik yegani yeganda har kuni. Ertaga keling, javobini ertaga aytay. Ertaga keling degandingiz. Oldingizga keldik. Jiyan. Ko'p shirinlik iste'mol qilish insonning sog'lig'iga zarar. Kishining o'z joniga jabr qilishi esa bu islomda mumkin emas. O'g'lim, bu tomonga o'tib tur. Ustoz, shuni kecha aytsangiz bo'lmasmidi? Kecha o'sha vaqtda o'zim ham ozgina shirinlik yegan edim. O'zim amal qilmagan ilmni qanday tavsiya etaman, birodar?